Bugungi videomiz dunyoda eng zararkunanda qizi haqida. Qara, bo'ldi. Olmayapti videoga. Olmayapti videoga, qara. Otma, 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 tegadi menga. Otma, otma. Qo'rqqan so'tagi otolmaydi. Yuragini sug'urib olishini biladi. Qara. Ho maxluq. Ho maxluq. Maxluq. Maxluq qochdi, zararkunanda maxluq. Maxluq. Maxluq.